Assalomu alaykum bizni kuzatuvchi obunachilarimizga. Yangiliklarimiz yetib kelgan. Ko'rib turgan bo'lsalaringiz bitta like bosib qo'yishni unutmang. Bizga obuna bo'lib qo'ying, yangilar faqat siz uchun. Sizga juda go'zallar yetib kelgan. Ranglarini qarang, go'zalligini qarang. Bardovay rang bo'ladi. Tovlanishini ko'ryapsizlarmi? Juda go'zal kelgan. Ranglari bor, har xil ranglarda yetib kelgan. Shahardagi opalarimiz uchun eng go'zal ranglarda. Chiroyligini qarang buni. Ranglari bor mana. O'zimni hoji onalarim uchun, eng go'zallari degan hoji onalarimiz uchun. Mana. Hamma ranglaridan bor, kelaverasizlar. Juda go'zallari bor. Bilasizlar, pistachka rangli moda hozir. Pistachka rangi bagati ranglardan biri bo'ladi. Tovlanishini ko'ryapsizlar buni. Go'zalligini. Like bosish esdan chiqmasin. Mana oranjeviy sevadigan opalarimizga yoduviy rang. Ko'rishingiz mumkin. Go'zallari degan, juda go'zallari. Har xili bor. Murojaat qilaverasizlar. Yana boshqa ranglari yetib bor. Ko'rishlaringiz mumkin.